Dünyanın en boy insanlarının barchasining bir gapi bor. Siz pul uchun emas, pul siz uchun ishlash kerak. Hozirgi zamonda telefondan turib pul ishlasa bo'ladimi? Javob: albatta, buning imkoni bor. Faqat buning uchun siz harakat qilishingiz kerak. Misol uchun men bugun Avalon saytiga 40.000 rublni 24 soatga depozit qilib qo'ydim. Bu summa bir kun ichida 500 rubl foyda olib keladi. Ertaga esa biz sizlar bilan bu pullarni yechib olamiz. Ya assalomu alaykum kanalimizning ashaddiy muxlislari va Vodiy TV kanaliga birinchi bor kelgan hurmatli mehmonlar. Dunyo va yurtimiz MMA olamidagi eng so'nggi qaynoq xabar va yangiliklarni sizlarga yetkazishga tayyor bo'lib turibmiz. Keling, dastlab bugungi roligimizning anonslari bilan qisqacha qilib tanishtirib o'tsam. Kamaru Usman va Conor McGregor orasida katta janjal boshlandi. Bu UFC'ning yana bir tomoshasimi yoki jangchilar orasida shaxsiy nizo? Shular haqida bugun batafsil gaplashamiz. Mahmud Murodovning navbatdagi jang sanasida o'zgarish. Kuni kecha hamyurtimiz qachon va qayerda jang qilishini aytdi. Ana xolos, Zabit Magomed Sharipov UFC reytingidan chiqarib yuborildi. Bunga sabab nima? Shu va boshqa qiziqarli xabarlarni do'stlar bugungi roligimizda bilib olasiz. Qani unda boshladik. Rossiya va boshqa davlatlarda yurgan yurtdoshlarimiz bilishsa kerak, xlor ko'p qo'shilgan shahar suvlarida har doim cho'milishlar hisobiga ularda soch to'kilishi kuzatiladi. Katta shaharlardagi suvlarning tarkibida xlor moddasi yuqori bo'lgani bois, u boshdagi terini qurishiga sabab bo'ladi va shu sababli sochlarning oziqlanishi va soch ildizidagi qon aylanishi sezilarli darajada buzuladi. Beksavdo internet magazinidan shunday muammoga duch kelgan obunachilarimiz soch to'kilishini oldini oluvchi, sochlarni qayta o'sib chiqishini oshiruvchi foydali vositalarni, originallarini topishingiz mumkin. Beksavdo internet magazini butun Rossiya bo'ylab bepul dastavka qilib berishadi. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yangi yil chegirmalariga ulgurib qoling. Hamza Chimaev hech kim kutmagan jangchiga qarshi oktagonga ko'tarilishi mumkin. UFC rahbari Dana White uzoq vaqtdan beri jang qilmagan Nick Diasni qaytayotganini ma'lum qildi. Nick tez orada UFC'da jang qiladi. Uning raqibi bo'lishga nomzodlar orasida asli chechen Hamza Chimaev ham bor. Ma'lumot uchun, Dias so'nggi bor 2015-yilda Anderson Silva'ga qarshi oktagonga chiqib mag'lub bo'lgandi. Hamza esa o'tgan yili 3ta jangda ishtirok etib barchasida g'alaba qozongan. Demak do'stlar, bu taxminiy jangga o'z fikringizni yozib qoldiring. Nick Diaz yoki Hamza Chimaev. Bu jangchilardan g'alaba qozonishga kimning imkoniyatlari yuqori? Javoblaringizni kutib qolaman. Biz esa davom etamiz. Rossiyalik UFC jangchisi Zabit Magomed Sharipov tashkilotning yarim yengil vazn toifasi reytingidan chiqarib yuborildi. Bunday qarorga kelishiga Zabitning ancha vaqtdan beri jang qilmagani sabab bo'ldi. Eslatib o'tamiz, Zabit aslida reytingning 3-chi pog'onasida ketayotgan edi. U so'nggi bor 2019-yilning noyabr oyida Kelvin Katterga qarshi jang qilib, raqibini mag'lub etgandi. O'shandan beri rossiyalik jangchi hali oktagonga ko'tarilmadi. UFC yarim yengil vazn toifasi reytingi hozirgi kunga kelib yangilanib, quyidagi ketma-ketliklardan tashkil topgan. Demak, davom etamiz. İki vazn toifasida sobiq UFC kamari sohibi Conor McGregor yarim o'rta vazn chempioni Kamaru Usmanga murojaat qildi. Usman: "Mening zarbalarimni o'g'irlamoqda. Unga qarshi jang qilishim mumkinmi?" "Menimcha ha. Menga 170 funt vazndagi kamar yoqadi va tez orada o'rta vazn chempioni bo'laman." degan Conor McGregor Twitterda. Biroz o'tib UFC kamari sohibi Kamaru Usman Conor McGregorning chaqiruviga quyidagicha javob qaytardi. Seni bittada yarim o'rta vazndan uloqtirib yuboraman. Shunday qilamanki, sen yengil vaznda ham jang qila olmaydigan bo'lib qolasan. Seni mag'lub etadigan jangchilarni men muddatidan avval to'xtatdim. Senga avvalroq jang taklif qilganimda yo'q bo'lib ketganding. Shuning uchun sal kamtar bo'l, bolaka. Men seni allaqachon g'ururingni tortib olganman. Endi esa boshqa narsalaringni ham olishimga majbur qilaman." degan Kamaru Usman. Xo'sh do'stlar, bu UFC uyushtirmoqchi bo'lgan jangning boshlanish shousimi yoki Conor har doimgidek UFC fanatlarini e'tiborini o'ziga qaratmoqdami? Fikrlaringizni kutib qolaman. Ana endi esa asosiy yangiliklarimizga o'tamiz. Esingizda bo'lsa, avvalroq UFC jangchisi Mahmud Murodov navbatdagi jangini 10 iyul kuni o'tkazish haqida xabarlar tarqalgandi. Ammo Olam sport saytiga ma'lum bo'lishicha, u iyul oyida jang qila olmasligi mumkin. 10 iyul kuni Abu Dabida Conor hamda Pari o'rtasidagi jang kardida jang qilishim kerak edi.
Lekin hozirgi kunga kelib AQShda ham koronavirus bilan bog'liq vaziyatlar yaxshilanmoqda va u yerda ham tomoshabinlar ishtirokida janglar tashkil etilmoqda. Menda esa AQShga vizam may oyida tugab qolgan va iyulgacha yangi viza olishga ulgura olmayman. Shu sababli navbatdagi jangim avgust yoki sentyabr oyida o'tkaziladi, dedi Mahmud Murodov matbuot anjumani davomida. Rolik so'ngida sportchilarning ijtimoiy tarmoqlardagi ajoyib fotosurat va videolarini sizlarga namoyish etib, roligimizga yakun yasaymiz. Marhamat, tomosha qiling. Siz MMA va UFC yangiliklariga qiziqasizmi? Unda sizlarga vodi.tv saytimizni tavsiya qilamiz. U yerda siz har kunlik eng so'nggi UFC yangiliklarini, sportchilar haqida so'nggi ma'lumotlarni, turnirlar jadvallarini va albatta bir-biridan qiziqarli videoroliklarni kuzatib borishingiz mumkin. Saytimiz ssilkasini video ostidan va kommentariyadan topasiz.